dunyodan kuchli odamdir. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, bizning studiyamizga tashrif buyurgan aziz bilimdonlarimiz. Efirda idrok intellektual o'yini. Ushbu o'yinda o'z ta'lim muassasasidan eng a'lochi, eng faol va eng iqtidorli o'quvchilar ishtirok etadi. O'yinimiz 5-9 sinflar uchun mo'ljallangan. Endi esa men sizlarni ishtirokchilar bilan tanishtirib o'tsam. Bizning birinchi raqamli ishtirokchi Hakimboy Ko'ziyev. U tarix faniga qiziqadi. Uning sevimli kinofilmi Suyunchi. U kelajakda Misr davlatiga safarni rejalashtirgan. Bizning ikkinchi ishtirokchimiz Rayhon Baxtiyorova. U ona tili faniga qiziqadi. Uning sevimli kinofilmi Ilhaq. U kelajakda Fransiya davlatiga safarni rejalashtirgan. Bizning uchinchi ishtirokchimiz Dilnura Ibadullayeva. U ingliz tili faniga qiziqadi. Uning sevimli kinofilmi Temur xotin. U kelajakda Amerika davlatiga safarni rejalashtirgan. Ana endi o'yinimiz eksperti bilan sizlarni tanishtirib o'tsam. Zakovat intellektual klubi nodavlat notijorat tashkiloti hududiy koordinatori, Shuhrat medali sohibi Azamat Matkarimov. O'yinimiz qoidalari bilan ham bizni Azamat aka Matkarimov tanishtirib o'tadi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum hurmatli bilimdonlar. Zakovat intellektual klubi nodavlat notijorat tashkiloti va Xorazm teleradio kanali bilan hamkorlikda tasvirga olinayotgan idrok intellektual o'yinini boshlamoqdamiz. Demak, bizning o'yinimizda jami 3 ta turdan iborat bahslar bo'lib o'tadi. Bular 2 ta tur va final bahslari. Demak, biz 2 ta turda jami 5 tadan mavzu o'ynaymiz. Har bir mavzuda esa 5 tadan savol bor. Har bir savolning o'z qiymati bor. Ya'ni bular 10, 20, 30, 40, 50 ballik savollardan iborat bo'ladi. Agar ishtirokchilar savollarga to'g'ri javob variantini bersa, o'sha ballni qo'lga kiritishadi. Agar noto'g'ri javob berilsa, o'sha ballni qarama-qarshi, ya'ni manfiga ega bo'lishadi. Demak, biz ishtirokchilarimizga omad tilagan holda birinchi turimizni boshlaymiz. Bugungi o'yinimizda idrok intellektual o'yinimizning oldingi sonlarida qatnashib, g'oliblikni qo'lga kiritib, oy bilimdonni aniqlashimiz uchun yig'ilgan ishtirokchilarimiz mavjud. Dilnura, siz oldingi o'yinda g'olib bo'ldingiz. Bu g'olib bo'lganingizda sizga maktabingiz, oila a'zolaringizning fikrlari qanday bo'ldi? Oldingi sonda g'olib bo'lganimda nafaqat oila a'zolarim, balki maktabimdagi o'qituvchi va o'quvchilar meni tabriklashdi va xursand bo'lishdi. Juda ham yaxshi. Unda esa men sizlarga omad tilagan holatda birinchi tur mavzularini o'qib eshittiraman. Tayyor bo'lsangiz. Bizda birinchi tur, birinchi mavzu qiziqarli biologiya. Ikkinchi mavzu fizik kattaliklar. Uchinchi mavzu palindromlar. To'rtinchi mavzu qiziqarli matematika. Beshinchi mavzu barcha javoblar N harfidan boshlanadi. Bilimdonlarimiz tayyor bo'lsa, birinchi tur, birinchi mavzuning 10 ballik savolini o'qib eshittiraman. Ushbu inson tana a'zosi tana og'irligining faqat 2% ni tashkil qilsa-da, barcha energiyaning deyarli 20% ni iste'mol qilar ekan. Savol: ushbu tana a'zosining ishlatgan holda savolni javobini toping. Vaqt ketdi. Afsuski bizning vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bilimdonlarimiz tomonidan 10 ballik savolimizga javob variantlari bo'lmadi. 10 ballik savolimizning javobi esa bu miya edi. Ya'ni miya inson tana a'zosining faqatgina 2% ni, ya'ni og'irligini tashkil qilsa-da, deyarli 20% energiyani iste'mol qilar ekan. Endi esa bizda birinchi mavzuning 20 ballik savoli. Oqsuyak baliqlar, masalan, dengiz yulduzlari usiz yashay olar ekan. Qon oqimini esa tana harakati orqali ta'minlashar ekan. Savol: uni nima ekanligini toping. Vaqt ketdi. Bizda 3-raqamli ishtirokchi Dilnura, sizning javobingiz? Yurak. Barakalla, sizning javobingiz juda ham to'g'ri. Aynan 20 ballik savolimizning javobi bu yurak edi. Aynan sizga bu savolga to'g'ri javobni berishda qaysi ikkala so'zimiz yordam berdi? Ularni qoni tanasida ham oqaverishi. Ya'ni tana harakati orqali ta'minlashar ekanligi sizga yordam berdi. Juda ham yaxshi. Ikkinchi savolimizga aynan Dilnura to'g'ri javob berdingiz. Qolgan ishtirokchilar Rayhon, Hakimboy, sizlarga ham savollarimizga tezkorlik bilan javob berishingizni so'rab qolaman. Endi esa bizda birinchi mavzuning 30 ballik savoli. Ushbu tana a'zosi inson umri davomida taxminan 24 million marta ochilib yopilar ekan.
Savol: gap qaysi a'zo haqida ketmoqda? Vaqt ketdi. Bizda birinchi raqamli ishtirokchi Hakimboy, sizning javobingiz Ko'z. ko'z qovog'i. Barakalla, sizning javobingiz juda ham to'g'ri. Aynan insonning umri davomida taxminan 24 million marta ochilib yopiladigan tana a'zoyimiz bu ko'z qovog'i ekan. Sizni 30 ballingiz bilan tabriklayman. 40 ballik savol. Fotosintez jarayonida o'simliklar tashqariga aynan uni chiqarishadi. Savol: uni nima ekanligini toping. Vaqt ketdi. Bizda yana birinchi raqamli ishtirokchi Hakimboy, sizning javobingiz Kislorod. kislorod. Ofarin, sizning javobingiz yana to'g'ri va siz 40 ballik savolimizga ham to'g'ri javob berdingiz. O'zingiz biologiya faniga qiziqasizmi? Shuning uchun ham barcha savollarimizga tezkorlik bilan javob beryapsiz, to'g'rimi? Ha. Barakalla, juda ham yaxshi. Endi esa bizda birinchi mavzu qiziqarli biologiya mavzusining so'nggi 50 ballik savoli. Bilamizki, 50 ballik savolimiz siz uchun biroz qiyinroq bo'lishi mumkin, lekin o'ylaymanki, bunga ham siz tezkorlik bilan to'g'ri javobni berasiz. Ushbu o'simlik boshoqtoshlar oilasiga mansub o'simliklar turkumi bo'lib, 200 dan ortiq turi ma'lum. Aksariyati ko'p yillik, faqat ayrimlari 1 yillik o'simliklardir. Poyasining diametri 30 sm gacha, bo'yi 40 metrgacha boradi. Ba'zi turlari har yili, boshqalari bir necha yilda bir marta gullaydi. O'simliklar ichida eng tez o'suvchi o'simlik sanaladi. Savol: ushbu o'simlikning nima ekanligini toping. Vaqt ketdi. Bizda yana birinchi raqamli ishtirokchi Hakimboy, sizning javobingiz Bambuk. Barakalla, siz yana 50 ballik savolimizga ham to'g'ri javob berdingiz va birinchi tur birinchi mavzuda eng ko'p savollarimizga to'g'ri javob berib, eng ko'p ballarni yig'gan ham aynan siz bo'ldingiz. Bu ballar bilan sizni tabriklayman. Qizlar, sizlarga ham keyingi mavzularda biroz tezlikni tilab qolaman, ya'ni biroz tezlik yetishmayapti sizlarga. Endi esa bizning birinchi tur birinchi mavzu qiziqarli biologiya mavzusi ham o'z nihoyasiga yetdi. Bizda esa birinchi tur ikkinchi mavzu fizik kattaliklar. Tayyor bo'lsangiz ikkinchi mavzuning 10 ballik savolini o'qib eshittiraman. Berilgan jismga boshqa jismlar tomonidan ko'rsatilayotgan mexanik ta'sirning miqdori va yo'nalishini ifodalovchi kattalik bu kuch bo'lib, aynan ushbu o'lchov birligida o'lchanadi. Savol: ushbu o'lchov birligini toping. Vaqt ketdi. Bizda yana birinchi raqamli ishtirokchi Hakimboy, sizning javobingiz Joule. yo'q. Afsuski, sizning javobingiz noto'g'ri. Boshqa ishtirokchilarimizda to'g'ri javob variantini aytish uchun hali ham imkoniyat mavjud. Bizda ikkinchi raqamli ishtirokchi Rayhon, sizning javobingiz massa yo'q. Afsuski, sizning javobingiz ham noto'g'ri. Dilnura, sizda to'g'ri javobni aytish uchun hali ham imkoniyat mavjud. Afsuski, vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. 10 ballik savolimizga ishtirokchilarimiz tomonidan to'g'ri javob variantlari bo'lmadi. 10 ballik savolimizning javobi bu Newton edi. Ya'ni berilgan jismga boshqa jismlar tomonidan ko'rsatilayotgan mexanik ta'sirning miqdori va yo'nalishini ifodalovchi kattalik bu kuch bo'lib, aynan Newton o'lchov birligida o'lchanar ekan. Endi esa bizda ikkinchi mavzuning 20 ballik savoli. Biror jismning boshqa jism sirtiga tik yo'nalishda ta'sir qiladigan kuchlar intensivligini ifodalovchi fizik kattalik bosim bo'lib, aynan ushbu o'lchov birligida o'lchanadi. Savol: ushbu o'lchov birligini toping. Vaqt ketdi. Bizda ikkinchi raqamli ishtirokchi Rayhon, sizning javobingiz Pascal. Barakalla, sizning javobingiz ham to'g'ri. Aynan 20 ballik savolimizga to'g'ri javob berdingiz. Sizni ilk 20 ballingiz bilan tabriklayman. Endi esa bizda 30 ballik savol. Davriy tebranishning miqdoriy ifodasi. Tebranish sikllari sonining u o'tadigan vaqtga nisbati chastota deb atalib, aynan ushbu o'lchov birligida o'lchanadi. Savol: ushbu o'lchov birligini toping. Vaqt ketdi. Afsuski, bizning vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bizning 30 ballik savolimizga ishtirokchilarimiz tomonidan javob variantlari bo'lmadi. 30 ballik savolimizning javobi esa bu Gertz o'lchov birligi edi. Aynan 30 ballik savolimizda bu o'lchov birligi haqida gap ketmoqda edi. Endi esa bizda ikkinchi mavzuning 40 ballik savoli. Ishning shu ish bajarilgan vaqtga nisbati bilan aniqlanadigan fizik kattalik
quvvat deb atalib, aynan ushbu o'lchov birligida o'lchanadi. Savol: ushbu o'lchov birligini toping. Vaqt ketdi. Bizning ikkinchi raqamli ishtirokchi Rayhon, sizning javobingiz? Volt. Yo'q, afsuski sizning javobingiz noto'g'ri. Boshqa ishtirokchilarimizda hali ham to'g'ri javobni aytish uchun imkoniyat mavjud. Afsuski bizning vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ishtirokchilarimiz tomonidan 40 ballik savolimizga ham javob variantlari, to'g'ri javob varianti bo'lmadi. 40 ballik savolimizning javobi esa bu vat edi. Endi esa bizda birinchi tur ikkinchi mavzu fizik kattaliklar mavzusining so'nggi 50 ballik savoli. Jismning inertlik va gravitatsion xususiyatlarini ifodalovchi fizik kattalik bu massa bo'lib, aynan ushbu o'lchov birligida o'lchanadi. Savol: ushbu o'lchov birligini toping. Vaqt ketdi. Afsuski vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. 50 ballik savolimizga ham ishtirokchilarimiz tomonidan javob variantlari bo'lmadi. 50 ballik savolimizning javobi esa bu kilogramm edi. Ya'ni massani o'lchov birligi bu kilogramm hisoblanadi. Bizda birinchi tur ikkinchi mavzu qiziqarli fizik kattaliklar mavzusi ham o'z nihoyasiga yetdi. Endi esa uchinchi mavzu palindromlar mavzusi. Ishtirokchilarimiz tayyor bo'lsa, men 3-mavzuning 10 ballik savolini o'qib eshittiraman. Jo'rabek Ramazon o'zining she'rida kun kelib alifbo kitobida ayiq o'rnida uni aytayotgan ayol rasmi qo'yilishi haqida yaxshi niyat qiladi. Savol: uni nima ekanligini toping. Vaqt ketdi. Bizda 3-raqamli ishtirokchi Dilnura, sizning javobingiz? Allah. Ofarin, sizning javobingiz ham to'g'ri. Aynan bu yerda Allah haqida gap ketmoqda edi. Ya'ni shoir kun kelib alifbodagi A harfi o'rnida ayiqni emas, balki Allah aytayotgan ayolning rasmi bo'lishi mumkinligini niyat qiladi. Bizda 3-mavzuning 20 ballik savoli. Ushbu ism asosan qiz bolalarga qo'yiladi va bu ism arabcha bo'lib, quyidagi ma'nolarga ega: qadrli, qimmatli, tabarruk, hurmatli yoki qudratli, izzatli, noyob kabilar. Savol: ushbu qizlar ismini toping. Vaqt ketdi. Bizda ikkinchi raqamli ishtirokchi Rayhon, sizning javobingiz? Aziza. Ofarin, sizning javobingiz ham to'g'ri. Aynan 20 ballik savolimizda Aziza ismi haqida gap ketmoqda edi. Barakalla, sizni yana 20 ballni qo'lga kiritganingiz bilan tabriklayman. Endi esa bizda 30 ballik savol. Namangan viloyatidagi ushbu tuman aholisi 35 ming nafar kishidan oshiqdir. Ushbu tuman nomini kelib chiqishini ikkita versiyasi bo'lib, birinchisi Daryo kechuvi degan ma'noni anglatib, ushbu nomdagi qal'a oldidan Sirdaryoni kechib o'tishi mumkin bo'lgan joy ma'nosida qo'llangan. Ikkinchisi qal'a degan ma'noni anglatadi. Savol: gap yurtimizdagi qaysi tuman haqida ketmoqda? Vaqt ketdi. Bizda yana ikkinchi raqamli ishtirokchi Rayhon, sizning javobingiz? Popov tumani. Barakalla, sizning javobingiz ham to'g'ri. Aynan siz 30 ballik savolimizga ham to'g'ri javob berdingiz. Ofarin, o'zingiz geografiya faniga qiziqasizmi? Qiziqaman. Shuning uchun ham bu savolning javobini to'g'ri topdingiz, to'g'rimi? Barakalla, juda ham yaxshi. Endi esa bizda 40 ballik savol. Parranda yoki ayrim asosan mayda jonivorlar turishi uchun maxsus ishlangan qurilma. Xona, uycha shunday nomlanadi. Shuningdek, bir saxt yuzadagi kichik bo'lmalar, uyalar, teshiklarning biri ham shunday ataladi. Savol: qanday ataladi? Vaqt ketdi. Bizda 3-raqamli ishtirokchi Dilnura, sizning javobingiz? Katak. Ofarin, sizning javobingiz to'g'ri. Aynan 40 ballik savolimizga ham siz to'g'ri javob berdingiz. Bu yerda yana tovuq katagi, asalari katagi kabi kataklar mavjud va 40 ballik savolimizda aynan katak so'zi haqida gap ketmoqda edi. Endi esa bizda 3-mavzuning so'nggi 50 ballik savoli. Taraqqiyot pog'onasining quyi bosqichida bo'lgan, taraqqiyot jihatdan orqada qolgan, unchalik taraqqiy qilmagan insonlarga nisbatan shunday ta'rif ishlatiladi. Jonatan Swiftning Gulliverning sayohatlari kitobida ilk marotaba ishlatilgan Yahoo so'zi ham shunday odam degan ma'noni anglatardi. Savol: shunday o'rnidagi so'zni toping. Vaqt ketdi.
Bizda birinchi raqamli ishtirokchi Hakimboy, sizning javobingiz? Qoloq. Barakalla, sizning javobingiz juda ham to'g'ri. Aynan 50 ballik savolimizda qoloq so'zi haqida gap ketmoqda edi. Aynan sizga bu javobni aytishda qaysi ikkala so'z yordam berdi? O'zgarishdan orqada qolgan. O'zgarishdan orqada qolgan degan so'z sizga yordam berdi. Juda ham yaxshi, ofaring. Endi bizda 3-mavzu ham o'z nihoyasiga yetdi. Ishtirokchilarimiz deyarli barcha savollarimizga to'g'ri javob aytishdi va bizda birinchi turning 4-mavzusi qiziqarli matematika mavzusi. Bilimdonlarimiz tayyor bo'lsa, men 10 ballik savolni o'qib eshittiraman. Ko'pchilik geometrik shakllar kabi doira shaklida ham perimetr bor va u shunday ataladi. Shuningdek, biz shunday so'zini 2025-yilning nomlanishida ham uchratishimiz mumkin. Savol: shunday o'rnidagi so'zni toping. Vaqt ketdi. Afsuski vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ishtirokchilarimiz tomonidan 10 ballik savolimizga javob variantlari bo'lmadi. 10 ballik savolimizning javobi bu atrof so'zi edi. Ya'ni 2025-yil atrof muhitni asrash va yashil iqtisodiyot yili deb nomlanganini barchamizga ma'lum. 20 ballik savol. Aylananing ixtiyoriy ikki nuqtasini tutashtiruvchi kesma shunday ataladi. Savol: ushbu kesma qanday atalishini toping. Vaqt ketdi. Bizda birinchi raqamli ishtirokchi Hakimboy, sizning javobingiz? Diametr. Yo'q, afsuski sizning javobingiz noto'g'ri. Boshqa ishtirokchilarimizda to'g'ri javob variantini aytish uchun hali ham imkoniyat mavjud. 3-raqamli ishtirokchi Dilnura, sizning javobingiz? Diagonal. Yo'q, afsuski sizning javobingiz ham noto'g'ri. Rayhon, sizda to'g'ri javobni aytib, 20 ballni qo'lga kiritish uchun hali ham imkoniyat mavjud. Xo'sh, bizda ikkinchi raqamli ishtirokchimiz Rayhon, sizning javobingiz? Radius. Yo'q, afsuski sizning javobingiz ham noto'g'ri. Afsuski 20 ballik savolimizga ishtirokchilarimiz tomonidan to'g'ri javob variantlari bo'lmadi. Aynan 20 ballik savolimizning javobi bu vatar edi, ya'ni aylananing ixtiyoriy ikki nuqtasini tutashtiruvchi kesma vatar deb ataladi. Endi esa bizda 30 ballik savol. Aylanada markazdan o'tuvchi va eng katta vatar esa ushbu so'z bilan ataladi. Savol: ushbu vatarni biz qanday atashimizni ayting. Vaqt ketdi. Bizda 3-raqamli ishtirokchi Dilnura, sizning javobingiz? Diagonal. Yo'q, afsuski sizning javobingiz yana noto'g'ri. Boshqa ishtirokchilarimizda to'g'ri javob variantini aytish uchun hali ham imkoniyat mavjud. Afsuski vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. 30 ballik savolimizga ham ishtirokchilarimiz tomonidan to'g'ri javob varianti bo'lmadi. 30 ballik savolimizning javobi esa bu diametr edi. Hakimboy, siz 20 ballik savolimizga diametr deya javob bergandingiz. Afsuski bizning 30 ballik savolimizning javobi diametr edi. Endi esa bizda 40 ballik savol. Yozuvchi Yuriy Oleshin unga shunday ta'rif bergan: boshi katta, oyoqlari ingichka. Dam olganda ingichka oyoqlarini birlashtirib yotadi. Sovuqqon, rejali va bir muncha xavfli. Savol: yozuvchi biz matematika fanlarida foydalanadigan qaysi predmetga shunday ta'rif bergan? Vaqt ketdi. Bizda 3-raqamli ishtirokchi Dilnura, sizning javobingiz? Sirkul. Ofaring, sizning javobingiz juda ham to'g'ri. Aynan 40 ballik savolimizda sirkul predmetiga ta'rif berilayotgan edi. Sizni 40 ballni qo'lga kiritganingiz bilan tabriklayman. Endi esa bizda 4-mavzu qiziqarli matematika mavzusining so'nggi 50 ballik savoli. Bir asar qahramoni uni gorizont ortidan chiqib kelayotgan plastik quyoshdan deb atagan. Uning yaratuvchilari hisoblangan bobilliklar 360 kunlik takvimni asos qilib olishgan ekan. Savol: gap matematika fanlarida foydalanadigan qaysi predmet haqida ketmoqda? Vaqt ketdi.
Afsuski vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. 50 ballik savolimizga ham ishtirokchilarimiz tomonidan javob variantlari bo'lmadi. 50 ballik savolimizning javobi bu transpartir edi. Ya'ni bobilliklar transpartirni ham ixtiro qilishgan ekan. Bizda birinchi tur 4-mavzu ham o'z nihoyasiga yetdi. Endi esa bizda birinchi turning so'nggi 5-mavzusi. Barcha javoblar N harfidan boshlanadi. Ishtirokchilarimizga birinchi turning so'nggi 5-mavzusida omad tilagan holatda 10 ballik savolimni o'qib eshittiraman. Topishmoqni eshiting. Tim qora kichkina xol to'xtatar yo'lda darhol. Savol: topishmoqni javobini toping. Vaqt ketdi. Afsuski 10 ballik savolimizga ishtirokchilarimiz tomonidan javob variantlari bo'lmadi. 10 ballik savolimizning, ya'ni topishmoqimizning javobi bu nuqta edi. Ya'ni tim qora kichkina xol to'xtatar yo'lda darhol. Bilamizki, nuqta qo'yilgandan keyin gapimiz ham shu joyda to'xtashi kerak. Keyin biz yangi fikrni, yangi gapni davom qildirib ketishimiz mumkin. Endi esa bizda 20 ballik savol. Ushbu o'zbek yozuvchisi 1937-yil 17-iyulda Buxoro viloyati Ramitan tumanida tug'ilgan. 2 pullik obro', 43-pochcha, labi hovuz xandalari, chinorlar qo'shig'i, yelkasiz polvon, o'g'ri mushukcha, qahqaha, yallama yorim, chol bolaning ertaklari kabi asarlar muallifidir. Savol: ushbu yozuvchi kimligini toping. Vaqt ketdi. Afsuski vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. 20 ballik savolimizga ishtirokchilarimiz tomonidan javob variantlari bo'lmadi. 20 ballik savolimizda aynan Ne'mat Aminov haqida gap ketmoqda edi. Bizda 30 ballik savol. Ushbu musiqiy asbob urib chalinadigan musiqa asbobi sanaladi. Yog'och va sopoldan yasaladi. Usti hayvon terisi bilan qoplanadi. Uni do'l, rez va ko'z kabi turlari bor. Savol: ushbu musiqa asbob nomini toping. Vaqt ketdi. Bizda 3-raqamli ishtirokchi Dilnura, sizning javobingiz Nog'ora. Qoyil, sizning javobingizda ham to'g'ri. Siz 30 ballik savolimizga to'g'ri javob berdingiz va 30 ballni qo'lga kiritganingiz bilan men sizni tabriklayman. Endi esa bizda 5-mavzuning 40 ballik savoli. Ushbu kimyoviy element Mendeleyev davriy jadvalida 10-tartib raqamida joylashgan. 1898-yili ingliz kimyogari William Ramsay va Maurice Traverslar tomonidan ochilgan bo'lib, nomining ma'nosi yangi degan ma'noni anglatadi. Savol: ushbu kimyoviy elementni toping. Vaqt ketdi. Ikkinchi raqamli ishtirokchi Rayhon, sizning javobingiz Natriy. yo'q. Afsuski sizning javobingiz noto'g'ri. Hakimboy, Dilnura, sizlarda to'g'ri javobni aytish uchun hali ham imkoniyat mavjud. Afsuski bizning vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ishtirokchilarimiz tomonidan to'g'ri javob variantlari bo'lmadi. 40 ballik savolimizning javobi bu neon edi. Ya'ni aynan 40 ballik savolimizda neon kimyoviy element haqida gap ketmoqda edi. Endi esa bizda birinchi tur 5-mavzuning so'nggi 50 ballik savoli, bu birinchi turimizning ham so'nggi 50 ballik savoli hisoblanadi. Ushbu o'simlik ra'nodoshlar oilasiga mansub butalar turkumidir. Bo'yi 3 metrgacha bo'ladi. Bargi tok, patsimon murakkab, poyada ketma-ket joylashadi. Guli xushbo'y, rangi har xil, yakka yoki 2-3 tadan o'rnashgan. Mevasi shirali, shakli va rangi har xil. Gul o'rnidagi soxta meva ichida tukli, bir urug'li yong'oqchalar joylashgan. Savol: ushbu o'simlikni toping. Vaqt ketdi. Bizda 3-raqamli ishtirokchi Dilnura, sizning javobingiz Namatak. Afarin, sizning javobingizda ham to'g'ri. 50 ballik savolimizga to'g'ri javob berdingiz. Aynan bu savolimizga to'g'ri javob berishda sizga qaysi kala so'z yordam berdi?
Ra'nodoshlar oilasiga mansubligi va bo'yi, mevasi, guli haqidagi ta'riflar. Ta'riflar sizga yordam berdi, juda ham yaxshi. Ofarin, o'zingiz biologiya faniga qiziqasizmi? Albatta qiziqaman. Shuning uchun ham biologiya fanini yaxshi o'qiganingiz uchun bizning 50 ballik savolimizga to'g'ri javob berdingiz, shundaymi? Ha. Juda ham yaxshi. Bizda birinchi tur ham o'z nihoyasiga yetdi. Endi esa biz bilimdonlarimizning ishtiroki va birinchi tur natijalari bilan tanishish uchun ekspertimiz Azamat aka Matkarimovga yuzlanamiz. Mana aziz yurtdoshlar, bizda birinchi tur o'z nihoyasiga yetdi va unda albatta bilimdonlarimiz juda ham yaxshi faol ishtirok etishdi va ruxsatingiz bilan biz birinchi tur natijalarini o'qib eshittiramiz. Demak, bizda birinchi turda birinchi raqamli ishtirokchimiz Hakimboy Qo'ziyevda jami 140 ball. Ikkinchi raqamli ishtirokchimiz Rayhon Baxtiyorovada birinchi tur yakuniga ko'ra -40 ballni tashkil etadi. Va uchinchi raqamli ishtirokchimiz Dilnura Ibadullayovaning to'plagan ballari birinchi tur yakuniga ko'ra 140 ballni tashkil qiladi. Demak, bizda hali ishtirokchilar albatta ikkinchi turda va final bahsida o'zlarini ko'rsatadi deb ishonamiz va ikkinchi turga start beramiz. Agar ishtirokchilarimiz tayyor bo'lsa, men sizlarni ikkinchi tur mavzulari bilan tanishtirib o'tsam. Ikkinchi turning birinchi mavzusi musiqadagi birinchilar. Ikkinchi mavzu matristada T, O, R. Uchinchi mavzu javoblardan notalar. To'rtinchi mavzu anagrammalar. Beshinchi mavzu kupyuralar. Ikkinchi tur mavzulari bilan ham ishtirokchilarimiz tanishib olishdi. Hozir Hakimboy, Dilnura sizlarda teng ball deyarli. Shuning uchun oldingi turlarimizda ishtirokingizni yaxshi qilasizlar va barcha savollarimizga to'g'ri javob berasiz deb o'ylayman. Rayhona, sizda ham hali ham imkoniyat mavjud mavsum bilimdoniga chiqish uchun. Buning uchun siz barcha savollarimizga to'g'ri javob berishingiz kerak. Sizlarga omad tilagan holatda ikkinchi turning birinchi mavzusini o'qib eshittiraman. Musiqadagi birinchilar mavzusi 10 ballik savol. Ushbu estrada guruhi birinchi o'zbek estrada guruhi sanaladi. 1970-yilda Toshkent shahrida asos solingan. Savol: ushbu o'zbek estrada guruhining nomini ayting. Vaqt ketdi. Bizda birinchi raqamli ishtirokchi Hakimboy, sizning javobingiz? Yalla guruhi. Qoyil, sizning javobingiz ham to'g'ri. Aynan 10 ballik savolimizning javobi bu Yalla guruhi edi. O'zingiz bu guruhning qo'shiqlarini eshitib turasizmi hozir ham? Ha, eshitib turaman. Eshitib turasizlar, sizga yoqadimi? Ha. Barakalla, juda ham yaxshi. Endi esa bizda 20 ballik savol. Ushbu opera birinchi o'zbek operasi sanaladi. Savol: ushbu opera nomidagi o'simlikni toping. Vaqt ketdi. Bizda 3-raqamli ishtirokchi Dilnura, sizning javobingiz? Piyazov. Yo'q, afsuski sizning javobingiz noto'g'ri. Hakimboy, Rayhon, sizlarda to'g'ri javob topish uchun hali ham imkoniyat mavjud. Afsuski vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ishtirokchilarimiz tomonidan 20 ballik savolimizga to'g'ri javob varianti bo'lmadi. Aynan bu yerda opera nomidagi o'simlik haqida gap ketmoqda edi. 20 ballik savolimizning javobi esa bu paxta edi. Ya'ni shu opera nomida paxta so'zi ham qatnashgan. Endi esa bizda 30 ballik savol. Ushbu qo'shiqchi va raqqosa 1906-yilda Marg'ilonda tug'ilgan. Arman millatiga mansub ushbu yurtdoshimizga Anatoliy Lunacharskiy Sharqning ilk qaldirg'ochi deya ta'rif bergan. Savol: ushbu shaxsning kimligini toping. Vaqt ketdi. Afsuski vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ishtirokchilarimiz tomonidan 30 ballik savolimizga javob varianti bo'lmadi. 30 ballik savolimizning javobi esa bu Tamara xonim edi. Ya'ni Tamara xonimni Sharqning ilk qaldirg'ochi deya ta'rif berishgan. Endi esa bizda birinchi mavzuning 40 ballik savoli. Ushbu opera birinchi o'zbek musiqali komedik operasi sanaladi. Ushbu birinchi o'zbek hajviy operasini Sulaymon Yudakov 1958-yilda yozgan. Savol: ushbu komedik operani toping. Vaqt ketdi.
Afsuski vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. 40 ballik savolimizga ham ishtirokchilarimiz tomonidan to'g'ri javob varianti bo'lmadi. 40 ballik savolimizning javobi esa bu Maysaraning ishi komedik operasi edi. Ya'ni aynan 40 ballik savolimizda birinchi o'zbek musiqalik komedik operasi deya Maysaraning ishi aytilayotgan edi. Endi esa bizda ikkinchi tur birinchi mavzuning so'nggi 50 ballik savoli. Ushbu shaxs o'zbek musiqalik teatri asoschilaridan biridir. Birinchi Turkiston xalq hofizi, baletmeyster, opera ashulachisidir. Savol: ushbu shaxsni kimligini toping. Vaqt ketdi. Afsuski bizning vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. 50 ballik savolimizga ham ishtirokchilarimiz tomonidan javob variantlari bo'lmadi. 50 ballik savolimizning javobi esa bu Muhiddin Qori Yoqubov edi, ya'ni o'zbek musiqalik teatri asoschilaridan biri hisoblanadi. Turkiston xalq hofizi, baletmeyster, opera ashulachisi hisoblanadi. Bizda ikkinchi tur birinchi mavzu, musiqadagi birinchilar mavzusi ham o'z nihoyasiga yetdi. Endi esa bizda ikkinchi tur ikkinchi mavzu, matristada TOR. Bu mavzu bilan ishtirokchilarimizni tanishtirib o'tish uchun ekspertimiz Azamat aka Matkarimovga yuzlanamiz. Aziz yurtdoshlar, biz bu kabi mavzularni oldingi o'yinlarimizda ham o'ynaganmiz. Demak, bugungi mavzumiz, ya'ni matrisada TOR mavzusida albatta javoblarda TOR harflari ketma-ket kelishi kerak. Masalan, traktor yoki tornado so'zlari kabi. Demak, ushbu mavzuda ham ishtirokchilarimizga omad tilagan holda mavzumizni davom ettiramiz. Demak, mavzu ishtirokchilarimizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, men 10 ballik savolni o'qib eshittiraman. Wikipedia ma'lumotlariga ko'ra, uning quyidagi turlari mavjud: Qashqar, Afg'on va Pomir. U mediator bilan birga ishlashi ko'pchilikka ma'lum bo'lsa kerak. Savol: menga uning nimaligini emas, u asosida 1939-yil tashkil etilgan jamoa nomini 3 so'zda aytib bering. Vaqt ketdi. Afsuski vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ishtirokchilarimiz tomonidan 10 ballik savolimizga javob variantlari bo'lmadi. 10 ballik savolimizning javobi bu dutorchi qizlar ansambli edi. Ya'ni Wikipedia ma'lumotlariga ko'ra uning aynan quyidagi turlari mavjud deya gap boshlaganimda aynan dutor haqida gap ketmoqda edi. Shuning uchun ham savolda dutorni emas, u asosida tashkil qilingan jamoa nomini so'ragan edim. Endi esa bizda 20 ballik savol. Jismlar harakatlanganda fazoda o'z harakatining yo'nalishini qoldiradi. Bu ko'zga ko'rinishi yoki ko'rinmasligidan qat'iy nazar shunday deb ataladi. Dalada yurgan avtomobil, osmonda uchayotgan samolyot qoldirgan iz ham unga misol bo'la oladi. Savol: gap nima haqida ketayotganligini ayting. Vaqt ketdi. Afsuski vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. 20 ballik savolimizga ham ishtirokchilarimiz tomonidan javob variantlari bo'lmadi. 20 ballik savolimizning javobi bu trayektoriya edi. Ya'ni dalada yurgan avtomobil izi ham, osmonda uchayotgan samolyot izi ham trayektoriyaga misol bo'lar edi. Endi esa bizda 30 ballik savol. Ushbu ma'bud Skandinav afsonalarida momaqaldiroq va chaqmoq ma'budasi sanaladi. Qo'lida bolg'asi bilan tasvirlangan va shu bolg'a yordamida chaqmoq hosil qilgan. Afsonalarga ko'ra u xudolar va odamlarni devlar va maxluqlardan himoya qilar ekan. Savol: ushbu ma'budning nomini toping. Vaqt ketdi. Bizda birinchi raqamli ishtirokchi Hakimboy, sizning javobingiz? Tor. Ofarin, sizning javobingiz juda ham to'g'ri. Aynan sizga bu savolga to'g'ri javobni berishda qaysi ikkala so'zimiz yordam berdi? Bolg'asi bilan chaqmoqni chaqiradi. Bolg'asi bilan chaqmoqni chaqiradi degan so'z sizga yordam berdi. Juda ham yaxshi. Siz tarix faniga qiziqasizmi? Ha. Aynan tarix fanini sevib o'qiganingiz uchun ham bu savolimizga tezkorlik bilan javob berdingiz va 30 ballni qo'lga kiritdingiz. Barakalla, sizni yana bir bora to'g'ri javob berganligingiz bilan tabriklayman. Endi esa bizda ikkinchi mavzuning 40 ballik savoli. Ushbu jonzotlarni ikki turi,
Missisipi va Xitoy turlari bor. Missisipi turi cho'rtan, u deb ham nomlanib, Shimoliy Amerikaning janubi sharqida tarqalgan. Bo'yi 4,6 metrgacha yaqin. Oldingi oyoq barmoqlari orasida suzgich pardasi bor. Terisi uchun ko'plab ovlanadigan hozir kamayib ketgan. Uning oshlangan terisidan sumka, chamadon, egar qoplamasi kabi buyumlar tayyorlanadi. Ikkala turi ham xalqaro qizil kitobga kiritilgan. Savol, gap qaysi jonzot haqida ketmoqda? Vaqt ketdi. Afsuski vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. 40 ballik savolimizga ham ishtirokchilarimiz tomonidan javob variantlari bo'lmadi. 40 ballik savolimizda aynan alligator jonivori haqida gap ketmoqda edi. Bilamizki, u jonivorning terisidan ishlanadigan sumka, chamadon, egar qoplamalar kabi buyumlarni yasash uchun juda ham ko'p ovlashgan va hozirgi kunda kamayib ketgan. Endi esa bizda ikkinchi tur, ikkinchi mavzuning so'nggi 50 ballik savoli. Ushbu yozuvchi umrining oxirida yaratilgan ushbu asarini kundaliklar emas, balki tundaliklar deb nomlaydi. Izoh sifatida esa u, buning kundalikdan farqi shuki, unda xronologik ketma-ketlik bo'lmaydi. Bu gaplar biri bog'dan, biri tog'dan bo'lsa ham, kimningdir sa'y-harakatlariga turtki bo'lishi mumkin deydi. Savol, ushbu yozuvchi kimligini toping. Vaqt ketdi. Afsuski vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. 50 ballik savolimizga ishtirokchilarimiz tomonidan javob variantlari bo'lmadi. 50 ballik savolimizning javobi esa bu Asqat Muxtor edi. Ya'ni Asqat Muxtorning umrining oxirida yaratgan tundaliklar deb nomlangan asari mavjudligi barchamizga ma'lum. Bizda birinchi tur, ikkinchi mavzu matrisada TOR mavzusi ham o'z nihoyasiga yetdi. Endi esa bizda ikkinchi turning 3-chi mavzusi javoblarda notalar. Mavzuda savollarimiz javoblari albatta notalardan biri bilan boshlanadi. Ya'ni savollarimizning albatta har biri notalardan biri bilan boshlanadi. Shunga alohida e'tibor berasiz va 3-mavzumizda tezkorlik bilan barcha javoblarimizga to'g'ri javob berasiz degan umiddaman. Tayyor bo'lsangiz 10 ballik savolni o'qib eshittiraman. Ushbu tizim birinchi o'zbekcha Linux distributivi bo'lib, birinchi versiyasi 2008-yilda chiqqan. Ta'lim muassasalarida ishlatishga mo'ljallangan, do'stona interfeysga hamda tanlash imkoniyati keng bo'lgan o'quv va kundalik dasturlariga egadir. Savol, gap qaysi o'zbek tizimi haqida ketmoqda? Vaqt ketdi. Afsuski vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. 10 ballik savolimizga ham ishtirokchilarimiz tomonidan javob variantlari bo'lmadi. 10 ballik savolimizning javobi Doppix tizimi edi. Ya'ni ilk o'zbek operatsion tizimi hisoblanar ekan bu tizim. 3-mavzuning 20 ballik savoli. Ushbu davrda fan va taraqqiyot rivojlanadi. Ushbu davr nomi fransuz tilidan kirib kelgan bo'lib, uyg'onish, qayta tiklanish kabi tarjima qilinadi. Aytish mumkinki, biz uni 3-sini boshimizdan kechiryapmiz. Savol, ushbu fransuzcha so'zni toping. Vaqt ketdi. Bizda birinchi raqamli ishtirokchi Hakimboy, sizning javobingiz Renessans. Renessans. Ofarin, sizning javobingizda ham to'g'ri. Aynan 20 ballik savolimizning javobi Renessans edi. Sizga qaysi kelasiz yordam berdi? Uyg'onish. Uyg'onish, qayta tiklanish degan so'zi yordam berdi. Barakalla, juda ham yaxshi. Rayhon, siz ham javobni bilar edingiz, lekin sizga birozgina tezlik yetishmay qoldi. Hech qisi yo'q. Keyingi savollarimizda albatta tezkorlikni qo'lga kiritgan holatda savollarimizga javob berasiz. 30 ballik savol. Ushbu o'zbek shoiri 1910-yil 30-may sanasida tug'ilgan. O'zbekiston xalq shoiri, o'zbek she'riyati taraqqiyotida o'ziga xos o'rin tutgan shoir. Shu'lalar qo'ynida, Zafar, Tong, Kipriklarim, Yodgorlik kabi she'riy to'plamlari bor. Shoir qalamiga mansub Dilkusho, Suv qizi,
Oysanamning to'yida surat dostonlari va Qaraqalroq daftari she'riy turkumi o'quvchilarda iliq taassurotlar qoldirgan. Savol: ushbu o'zbek shoirini toping. Vaqt ketdi. Bizda ikkinchi raqamli ishtirokchi Rayhon, sizning javobingiz? Mirtemir. Barakalla, sizning javobingiz juda ham to'g'ri. Aynan 30 ballik savolimizning javobi bu Mirtemir edi. Mirtemir deya sizga javob berishingizda qaysi so'zimiz yordam berdi? Uning yozgan asarlari, she'rlarimi yo bo'lmasam tug'ilgan sanasimi? Umrining oxirida yozgan yodgorlik asari. Umrining oxirida yozgan yodgorlik asari sizga yordam berdi. Barakalla, juda ham yaxshi. O'zingiz Mirtemirning ijodiga qiziqasizmi? Juda ham yaxshi. Rayhon, siz Tuproqqal'a tumani 1-sonli maktabdan keldingiz. Aynan oldingi o'yinimizda g'olib bo'lib Oy bilimdoniga kelishingizda sizga o'qituvchilaringizning fikrlari, oila a'zolaringizning fikrlari qanday bo'ldi? Albatta omad tilashda kelgusi bosqichlarda. Omad tilashda, Xudo xohlasa, keyingi mavsum finaliga ham o'tishni niyat qilib keldingiz, shundaymi? Juda ham yaxshi. Endi esa bizda 40 ballik savol. Ushbu harorat o'lchov birligi 1724-yilda yevropalik fizik Daniel Gabriel tomonidan taklif qilingan. Nomida ushbu harorat o'lchov birligi ham qatnashgan asar esa 1953-yilda Ray Bradbury tomonidan yozilgan. Savol: ushbu harorat o'lchov birligini toping. Vaqt ketdi. Afsuski vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. 40 ballik savolimizga javob variantlari bo'lmadi ishtirokchilarimiz tomonidan. 40 ballik savolimizning javobi bu Fahrenheit edi. Ya'ni 1953-yilda aynan Ray Bradbury tomonidan yozilgan asarning nomi ham Fahrenheit bo'yicha 451 daraja degan asar edi. Endi esa bizda 3-mavzuning so'nggi 50 ballik savoli. Ushbu davlat Tinch okeanining janubi-g'arbiy qismida joylashgan davlat. Santa Cruz va boshqa orollarini o'z ichiga oladi. Maydoni 28,45 ming kilometr kvadrat. Poytaxti Honiara shahri. Savol: ushbu davlat nomini 2 so'z bilan ayting. Vaqt ketdi. Afsuski vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ishtirokchilarimiz tomonidan 50 ballik savolimizga ham javob variantlari bo'lmadi. 50 ballik savolimizning javobi esa bu Solomon orollari edi. Bizda ikkinchi tur 3-mavzu. Javoblarda notalar mavzusi ham o'z nihoyasiga yetdi. Endi esa bizda ikkinchi turning 4-mavzusi. Anagrammalar mavzusi bo'lib, bunda ikkita narsani tarifi keltiriladi. Ikkita narsani javoblari o'ziga xos anagrammalardan iborat bo'ladi. Ishtirokchi 2 so'zni ham topishi kerak. Mavzu sizlarga tushunarli bo'lgan bo'lsa, omad tilagan holatda 10 ballik savolni o'qib eshittiraman. Birinchisi, xalq badiiy hunarmandchiligida qadimdan qo'lda to'qib tayyorlangan to'qimachilik mahsulotining biridir. Ikkinchisi, organizm hayotini quvvatlash uchun iste'mol qilinadigan har qanday moddalardir. Savol: har ikkalasini ham toping. Vaqt ketdi. Afsuski vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. 10 ballik savolimizga ham ishtirokchilarimiz tomonidan javob variantlari bo'lmadi. 10 ballik savolimizning javobi bu mato va taom edi. Ya'ni qo'lda to'qib tayyorlangan to'qimachilik mahsulotlaridan bu mato hisoblansa, organizm hayotini quvvatlash uchun iste'mol qilinadigan har qanday moddalar taom hisoblanadi. Endi esa bizda 4-mavzuning 20 ballik savoli. Birinchisi, yungdan bosib ishlangan kigiz yoki yungdan bosib ishlangan materialdan tayyorlangan tikilgan kiyim. Ikkinchisi, Ozarbayjon va Turkmaniston pul birligining nomlanishidir. Savol: har ikkalasini ham toping. Vaqt ketdi.
Bizning vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. 20 ballik savolimizga ham ishtirokchilarimiz tomonidan javob variantlari bo'lmadi. Nimagadir ishtirokchilarimizda savollarimizga javob variantlari bo'lmayapti. 20 ballik savolimizning javobi esa bu namat va manat edi. Ya'ni Ozarbayjon va Turkmaniston pul birligi manat hisoblansa, yungdan bosib ishlangan kigiz yoki yungdan bosib ishlangan material tayyorlangan, tikilgan kiyim namat deb ataladi. Endi esa bizda 30 ballik savol. Birinchisi yuridik ahamiyatga ega qaror yoki hujjatdir. Ikkinchisi bobomiz Abu Rayhon Beruniy tug'ilgan shaharning qadimiy nomi. Savol, har ikkalasini ham toping. Vaqt ketdi. Afsuski vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. 30 ballik savolimizga ham ishtirokchilarimiz tomonidan javob variantlari bo'lmadi. 30 ballik savolimizning javobi esa bu akt va kat edi. Ya'ni hujjat bo'lsa, yuridik ahamiyatga ega qaror yoki hujjatlar akt deb yuritilsa, Abu Rayhon Beruniy bobomiz tug'ilgan shahar qadimiy nomi kat hisoblanadi. Endi esa bizda 4-mavzu anagrammalar mavzusining 40 ballik savoli. Birinchisi Qozog'istonning janubi-g'arbida joylashgan shaharni o'zbekcha atalishi. Ikkinchisi yuzi yoyiq, keng, ichi chuqur bo'lmagan idish. Savol, har ikkalasini ham toping. Vaqt ketdi. Afsuski vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. 40 ballik savolimizga ham ishtirokchilarimiz tomonidan javob variantlari bo'lmadi. 40 ballik savolimizning javobi esa bu oqtov va tovoq so'zlari edi. Ya'ni Qozog'istonning janubi-g'arbida joylashgan shaharning o'zbekcha atalishi oqtov hisoblansa, yuzi yoyiq, keng, ichi chuqur bo'lmagan idish bu tovoq hisoblanadi. Endi esa bizda ikkinchi tur 4-mavzu anagrammalar mavzusining so'nggi 50 ballik savoli. Agar kimda-kim shu 4-mavzuning so'nggi savoliga to'g'ri javob bersa, 50 ballni qo'lga kiritadi. Birinchisi bisotdagi buyum, boylik yoki sotiladigan narsa, buyum, tovarni anglatadi. Ikkinchisi temir yoki boshqa metallardan yasaladigan zarba berish yoki richang vazifasini bajaruvchi asbob. Savol, har ikkalasini ham toping. Vaqt ketdi. Afsuski vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. 50 ballik savolimizga ham ishtirokchilarimiz tomonidan javob variantlari bo'lmadi. Oldingi savollarimizda, oldingi mavzularimizda tezkorlik bilan javob berayotgan edingiz. Nimagadir ikkinchi turimizda ozgina suslashib qoldingiz. Hech qisi yo'q. Final bahsida o'z omadingiz sinagan holatda barcha savollarga to'g'ri javob berasiz degan umiddaman. Endi esa savolga qaytadigan bo'lsak, 50 ballik savolimizning javobi bu mol va lom edi. Bilamizki, bisotdagi buyum, boylik yoki sotiladigan narsa, buyum, tovarlar mol deb atalsa, temir yoki boshqa metallardan yasaladigan zarba berish yoki richang vazifasini bajaruvchi asbob bu lom deb ataladi. Ikkinchi turning 4-mavzusi ham o'z nihoyasiga yetdi. Endi esa bizda ikkinchi turning so'nggi 5-mavzusi kupyuralar. Ishtirokchilarimiz tayyor bo'lsa, sizlarga omad tilagan holatda 10 ballik savolni o'qiyman. Nepalning 250 rupiyasida bu hayvon tasvirini ko'rishimiz mumkin. Chunki bu hayvon Nepalda ham muqaddas sanaladi. Savol, ushbu hayvonni toping. Vaqt ketdi. Afsuski vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. 10 ballik savolimizga ham javob variantlari bo'lmadi. Ishtirokchilarimiz tomonidan 10 ballik savolimizning javobi bu sigir edi. Bilamizki, sigir hayvoni aynan Hindistonda va Nepalda muqaddas hayvon sanaladi va uning pul birligiga ham sigir tasviri tushirilgan ekan. Endi esa bizda 20 ballik savol. Rossiyaning polimerdan tayyorlangan 100 rubllik kupyurasida avirisida darvozabon tasvirini ko'rishimiz mumkin. Savol, bu banknota qaysi musobaqa sharafiga chiqarilgan? Vaqt ketdi.
Afsuski vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. 20 ballik savolimizning javobi esa bu Rossiyada bo'lib o'tgan futbol bo'yicha 2018-yilgi jahon chempionati sharafiga aynan Rossiyaning 100 rubllik kupyurasi aversida darvozabon tasvirini ko'rishimiz mumkin ekan. Endi esa bizda 30 ballik savol. Ushbu davlatda chiqadigan pul kupyuralariga zarang bargi sharbati ham qo'shiladi. Savol, gap qaysi davlat kupyurasi haqida ketmoqda? Vaqt ketdi. Bizda birinchi raqamli ishtirokchi Hakimboy, sizning javobingiz? Kanada. Ofarin, sizning javobingiz juda ham to'g'ri. To'g'ri javob berdingiz. Aynan sizga bu savolimizga to'g'ri javob berishda qaysi ikkala so'zimiz yordam berdi? Zarang bargi sharbatini ham qo'shishlari sizga yordam berdi. Juda ham yaxshi. Ofarin. Endi esa bizda 40 ballik savol. Bu yangi davlat $2 nominalli kupyurasida mergan nomli qush tasvirlangan bo'lib, bu oddiy qushning yer yuzida faqat shu davlatda uchrashi aytib o'tilgan. Savol, gap qaysi davlat haqida ketmoqda? Vaqt ketdi. Afsuski vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. 40 ballik savolimizga ham to'g'ri javob berish bo'lmadi, ya'ni javob variantlari bo'lmadi ishtirokchilarimiz tomonidan. 40 ballik savolimizning javobi esa bu Yangi Zelandiya edi. Ya'ni Yangi Zelandiya davlatining pul birligida qush tasviri, mergan nomli qush tasvirini ko'rishimiz mumkin va aynan bu qush faqatgina shu davlatda uchrashi ham aytib o'tilgan. Endi esa bizda ikkinchi turning so'nggi savoli, 5-mavzumizning ham so'nggi savoli hisoblangan 50 ballik savolni o'qib eshittiraman. Tojikistonning 20 somonida ushbu vatandoshimiz tasvirini ko'rishimiz mumkin. Savol, 10-asrda Buxoroda tug'ilgan ushbu vatandoshimiz kimligini toping. Vaqt ketdi. Afsuski vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. 50 ballik savolimizga ishtirokchilarimiz tomonidan javob variantlari bo'lmadi. 50 ballik savolimizning javobi bu Abu Ali ibn Sino bobomiz edi. Ya'ni Tojikistonning 20 somonida aynan Abu Ali ibn Sino bobomizning tasvirini ko'rishimiz mumkin. Bizda ikkinchi tur o'yinimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Endi esa bilimdonlarimizning ishtiroki va ikkinchi tur natijalarini bilish uchun ekspertimiz Azamat aka Matkarimovga yuzlanamiz. Mana aziz yurtdoshlar, bizda ikkinchi tur ham o'z nihoyasiga yetdi. Ochig'ini aytsak, ikkinchi turda ishtirokchilarimiz biroz sustkashlikka yo'l qo'ygan bo'lsa-da, yakunda o'ylaymanki, final bahsida faollikni yana qo'lga olishadi. Demak, biz ishtirokchilarning ikkinchi tur va ikkita tur yakuni bo'yicha to'plagan ballarini o'qib eshittiramiz. Demak, bizda birinchi raqamli ishtirokchimiz Hakimboy Qo'ziyevda ikkinchi turda to'plagan ballari jami 90 ball va ikkita tur yakuniga ko'ra jami to'plagan ballari 230 ballni tashkil qiladi. Ikkinchi raqamli ishtirokchimiz Rayhon Baxtiyorova esa ikkinchi turda to'plagan balli 30 ball va ikkita tur yakuniga ko'ra jami to'plagan ballari -10 ballni tashkil qiladi. Va uchinchi raqamli ishtirokchimiz Dilnura Ibadullayevada ikkinchi tur yakuni bo'yicha to'plagan ballari -20 ball va ikkita tur yakuni bo'yicha to'plagan ballari 120 ballni tashkil qiladi. Demak, bizda hali uchinchi tur, ya'ni final bahsi turibdi. Demak, ushbu turning qonun qoidalari bilan tanishtirib o'tamiz. Demak, ushbu turda ishtirokchilarga 4 ta mavzu taklif qilinadi va ishtirokchilar o'zlariga noqulay bo'lgan bittadan mavzuni chiqarib yuborishadi va yakunda qolgan bir mavzu bugungi o'yinimizning final mavzusi bo'ladi. Shuningdek, final mavzusidagi har bir savolning qiymati 2 karra oshiriladi. Ya'ni ushbu final bahsidagi mavzuda biz 20, 40, 60, 80 va 100 ballik savollarni o'ynaymiz. Demak, final bahsida ishtirokchilarimizga omad tilagan holda final bahsini boshlaymiz. Biz hozir birinchi va ikkinchi tur natijalari bilan tanishib o'tdik. Endi esa bizda final bahsi mavjud. Final bahsida men sizlarga mavzularni o'qib eshittiraman. O'zingizga noqulay bo'lgan mavzularni chiqarib tashlaysiz va oxirida qolgan bitta mavzu bo'yicha biz final bahsini davom qildiramiz. Hakimboy, sizga mavzularni o'qib eshittiraman. Birinchi mavzu qiziqarli geografiya. Ikkinchi mavzu barchasi Garri Potter haqida. Uchinchi mavzu barcha javoblar O harfidan boshlanadi.
4-mavzu poytaxtlar. Sizga qaysi mavzu noqulay, qaysi mavzuni chiqarib yubormoqchisiz? Barcha javoblar O harfidan boshlanadi. Barcha javoblar O harfidan boshlanadi mavzusi bizning final bahsimizni tark etadi. Endi esa Rayhon, sizdan ham mavzularni o'qib eshitiraman. O'zingizga noqulay bo'lgan bitta mavzuni chiqarib tashlaysiz. Birinchi mavzu qiziqarli geografiya, ikkinchi mavzu barchasi Garri Potter haqida, to'rtinchi mavzu poytaxtlar mavzusi. Qaysi mavzuni chiqarib yubormoqchisiz? Qiziqarli geografiya. Qiziqarli geografiya mavzusi ham bizning final bahsimizni tark etadi. Endi esa Dilnura, sizga ham mavzularni o'qib eshittiraman. Siz o'zingizga noqulay bo'lgan bitta mavzuni chiqarib tashlaysiz va biz so'ngida qolgan mavzu bilan sizlar bilan final bahsini davom qildiramiz. Ikkinchi mavzu barchasi Garri Potter haqida, to'rtinchi mavzu poytaxtlar mavzusi. Qaysi mavzuni chiqarib yubormoqchisiz? Barchasi Garri Potter haqida. Barchasi Garri Potter haqida mavzusi ham bizni final bahsimizni tark etadi va bugungi final bahsimizning mavzusi bu poytaxtlar mavzusi. Bilimdonlarimizga final bahsida omad tilagan holatda men sizlarga 20 ballik savolni o'qib eshittiraman. Kot d'Ivoire poytaxti Yamoussoukrodagi prezident saroyining chetida 50 ga yaqin qo'riqchi qo'riqlab turibdi. Bu qo'riqchilarning hammasi ulardir. Bu Rossiya imperatori dengiz floti tarkibiga kirgan suv osti kemasining ham nomi hisoblanadi. Savol: ularning nima ekanligini toping. Vaqt ketdi. Afsuski vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. 20 ballik savolimizga ishtirokchilarimiz tomonidan javob variantlari bo'lmadi. 20 ballik savolimizning javobi esa bu timsohlar edi. Ya'ni saroy yonida timsohlar bilan to'lib toshgan suv ombori mavjud ekan. Endi esa bizda final bahsining 40 ballik savoli. Tokio ko'chalari haddan tashqari chalkash bo'lgan. Yaponlar 1923-yilgi yer qimirlashi va 1945-yilgi bombardirovkadan so'ng ham poytaxtni qayta qurish imkoniyatini amalga oshirmaganmiz deb hazillashishardi. Lekin 1964-yilgi bir voqea sabab baribir yo'llar qayta qurilgan. Savol: gap qaysi voqea haqida ketmoqda? Vaqt ketdi. Afsuski vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ishtirokchilarimiz tomonidan 40 ballik savolimizga ham javob variantlari bo'lmadi. 40 ballik savolimizning javobi esa bu Olimpiada o'yinlari. Ya'ni 18-Olimpiada o'yinlari 1964-yilning 10-24 kunlari Tokio shahrida o'tkazilgan va aynan shu Olimpiya o'tkazilganligi uchun ham yo'llari qayta qurilgan. Bizda 60 ballik savol. Amir Temur markazlashgan davlat tashkil qilar ekan, dastlab ona yurti Key shahrini poytaxt qilmoqchi bo'ladi. Ammo keyin jo'g'rofiya jihatdan qo'shni davlatlarga yaqin bo'lgan, suvi va havosi toza Samarqand shahrini tanlaydi. Samarqandning tanlanishiga yana bir sabab shaharning unda joylashgani edi. U terminini nemis geografi va sayohatchisi Richard von Richthofen kiritgan ekan. Savol: uni toping. Vaqt ketdi. Afsuski 60 ballik savolimizga ham ishtirokchilarimiz tomonidan javob variantlari bo'lmadi. 60 ballik savolimizning javobi bu Buyuk Ipak yo'li edi. Aynan Samarqandning suvi va havosi tozaligi bilan birgalikda, boshqa davlatlarga yaqin bo'lganligi bilan birgalikda yana bir sabab aynan Buyuk Ipak yo'lida joylashgani uni poytaxt qilib olishga sabab bo'ladi. Endi esa bizda final bahsining 80 ballik savoli. Misr poytaxti Qohiraning 4 ta tomdan iborat bo'lgan telefon kitobiga qariyb 12 million aholi haqida ma'lumot kiritilgan. Bilamizki, telefon kitoblari alifbo tartibida yoziladi. Savol: aytingchi, eng ko'p abonent qaysi harf bilan belgilangan? Vaqt ketdi. Bizda 3-raqamli ishtirokchi Dilnura, sizning javobingiz?
A harfi bilan. Yo'q, afsuski sizning javobingiz noto'g'ri. Boshqa ishtirokchilarimizda to'g'ri javoblash uchun hali ham imkoniyat mavjud. Afsuski vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. 80 ballik savolimizga ham ishtirokchilarimiz tomonidan to'g'ri javob varianti bo'lmadi. 80 ballik savolimizning javobi bu M harfi edi. Ya'ni Qohirada Muhammad ismli kishilar juda ko'p bo'lganligi uchun M harfida opponent harfi ko'p bo'lgan ekan. Endi esa bizda final bahsining so'nggi 100 ballik savoli. Shaharlar o'ziga turistlarni jalb qilish uchun turli marketing usullaridan foydalanishdan xabardorsiz. Yevropadagi bir poytaxt shahar esa o'ziga xos reklama tayyorlashda ortiqcha qiyinchilikka duch kelmagani aniq. Shiori quyidagicha: u aloqalar uchun, bag'rikenglik uchun, o'zgarishlar uchun, taraqqiyot uchun ochiq. Savol: Yevropadagi ushbu shaharni toping. Vaqt ketdi. Bizda 3-raqamli ishtirokchi Dilnura, sizning javobingiz? Fransiya. Yo'q, afsuski sizning javobingiz noto'g'ri. Boshqa ishtirokchilarimizda hali ham to'g'ri javoblash uchun imkoniyat mavjud. Afsuski vaqtimiz o'z nihoyasiga yetdi. 100 ballik savolimizga ham ishtirokchilarimiz tomonidan to'g'ri javob variantlari bo'lmadi. 100 ballik savolimizning javobi esa bu Kopengagen edi. Ya'ni shahar nomi tarkibida open so'zi borligi va bundan aqlli marketologlar unumli foydalanishgan. Shuning uchun ham aynan savolda ochiq so'ziga alohida urg'u bergan edim. Bizning final bahsi mavzumiz savollari ham o'z nihoyasiga yetdi. Endi esa biz bugungi o'yindagi natijalar va bilimdonlarimizning ishtiroki bilan tanishish uchun ekspertimiz Azamat aka Matkarimovga yuzlanamiz. Demak, aziz yurtdoshlar, biz final bahsini va umuman olganda bugungi o'yinimizni ham yakuniga yetib keldik. Demak, final bahsida ishtirokchilarimiz quyidagi ballarni qo'lga kiritdi. Hakimboy Qo'ziyev ishtirokchimiz 0 ball va ikkinchi raqamli ishtirokchimiz Rayhon Baxtiyorovada final bahsida 0 ball va 3-raqamli ishtirokchimiz Dilnura Ibodullayeva biroz faol bo'ldi, lekin noto'g'ri javob variantlari berish evaziga -180 ballni qo'lga kiritdi. Demak, bugungi o'yinda ishtirokchilarimiz quyidagi ballarni qo'lga kiritdi. 3-raqamli ishtirokchimiz Dilnura Ibodullayevada jami -60 ball. 2-raqamli ishtirokchimiz Rayhon Baxtiyorovada jami -10 ball va 1-raqamli ishtirokchimiz oy finali g'olibi bo'lgan va kelasi hafta efirga uzatiladigan mavsum finaliga yo'l olgan ishtirokchimiz Hakimboy Qo'ziyevda bugungi o'yinda jami 230 ballni tashkil qiladi. Demak, bugungi o'yinda ishtirok uchun uchala ishtirokchimizga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Hakimboy, sizni mavsum finaliga o'tganligingiz bilan tabriklayman. Rayhona, Dilnura, sizlarni keyingi o'yinlarimizda ham kutib qolaman. O'rganishni to'xtagan odam o'sishdan to'xtaydi. Shunday ekan, hech qachon o'rganishdan to'xtamang. Keyingi fillarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.